Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Shvetsariya mavzusini davom ettirgan holda bugungi videoyimiz Shvetsariya bank tizimi haqida bo'ladi. Dunyoda Shvetsariyaning barqarorlik va obro' e'tibor bilan bog'liq Shvetsariya banklari eng ishonchli hisoblanadi. Lekin qanday qilib ularning mijoziga aylanish mumkin? Bu qancha turadi? Foiz stavkasi qancha va mamlakatimiz rezidentlari ushbu banklarda hisob ochishlari mumkinmi? Hozir shular haqida batafsilroq javob bo'ladi. Bank tizimini qanday tashkil qilish kerak? Shvetsariyaning bank tizimi dunyodagi eng qadimgi hisoblanadi. Uning tarixi o'rta asrlarga borib taqaladi. Bugungi kunda har 1500 kishiga bitta bank to'g'ri keladi. Butun tizim 500 dan ortiq moliya institutlarini o'z ichiga oladi. Ulardan 140 tasi yirik xorijiy banklarning shuba korxonalaridir. Shvetsariya banklari jahon mulki va jismoniy hamda yuridik shaxslarning mulkini boshqarishning 40%ini egallaydi. Tizim an'anaviy ravishda 3 guruhga bo'linadi. Yirik milliy banklar, jamg'arma, mahalliy va kantonlar, ya'ni mintaqaviy banklar hamda xususiy banklardir. Jamg'arma va mahalliy banklar kichikroq tashkilotlar bo'lib, depozitlar va kreditlar bilan shug'ullanadi. Ular o'z ixtiyori bilan o'z xizmatlari ko'lamini bir hududga cheklab qo'yishlari bilan farqlanadi. Imtiyozlarga mahalliy qonunlar, shart-sharoitlar va iqtisodiy faoliyatni mukammal bilish hamda investorlar bilan yaqinlik kiradi. Kanton banklari kantonlar tomonidan ochilgan kapitalining kamida 3dan 1 qismi shu yerda joylashgan muassasalardir. Bunday muassasani nazorat qilish uchun mamlakatning 26 kantonidan biri talab qilinadi. Bu kabi banklarning jami 24 tasi mavjud bo'lib, mahalliy hokimiyat organlari o'z majburiyatlari bo'yicha to'liq yoki qisman javobgar bo'lishlari mumkin. Xususiy banklar Shvetsariya bank tizimining eng qadimgi a'zolaridir. Xususiy bankerlar sheriklik asosida ishlaydi va o'z omonatchilar oldida to'liq javobgardirlar. Shvetsariya valyutasi. Shvetsariya valyutasining, ya'ni Shvetsariya frankining tarixi 18. asrning o'rtalariga to'g'ri keladi. O'sha paytda mamlakatdagi 50 dan ortiq muassasa banknot va tangalarni muomalaga chiqargan va bu mamlakat iqtisodiyotiga jiddiy ta'sir qilgan. Vaziyat 1848-yilda federal hukumat pul ishlab chiqarishga qodir yagona organ ekanligi haqidagi farmon qabul qilingandan keyin barqarorlashdi. 1850-yilda Shvetsariya franki milliy valyuta sifatida tasdiqlandi. Qisqa vaqt ichida ushbu valyuta barcha mamlakatlar tomonidan tan olindi va bugungi kunda u dunyodagi eng barqaror va kuchli valyutalardan biri bo'lib qolmoqda. Qisman bu omil mukammal bank tizimi bilan birgalikda Shvetsariyani offshore valyuta hududiga aylantirdi. Kredit kartalari haqida. Mastercard, Visa va American Express kredit kartalarini barcha Shvetsariya banklarida frank, yevro yoki AQSh dollarida ochish mumkin. Shvetsariyadan tashqarida yashovchi fuqarolar odatda o'z hisoblarida minimal miqdorga ega bo'lishlari kerak. Bu asosan oylik pul olish limitiga teng. Kredit kartaga alternativ Maestro debet kartasi bo'lishi mumkin. Shvetsariya bankida hisob raqamini qanday ochish kerak? Non-rezidentlar jismoniy shaxs uchun Shvetsariya bankida hisob ochishlari mumkin, ammo barcha muassasalarda emas. Agar bank fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga uning mijozi bo'lishiga ruxsat bersa, Shvetsariyada yashash uchun ruxsatnomaga ega bo'lgan odamlardan farqli o'laroq ular uchun qo'shimcha qoidalar bo'ladi. Hisobni ochishning standart tartibi
quyidagi hujjatlarni taqdim etish zarurligini o'z ichiga oladi. Notarial tasdiqlangan pasport nusxasi, daromad manbasini tasdiqlovchi hujjatlar, ularga soliq tushumlari, mehnat guvohnomalari va boshqalar kiradi, hamda kapital manbasini tasdiqlovchi hujjatlar, ularga ko'chmas mulk, qimmatli qog'ozlar va biznesni sotishdan tushgan mablag'lar kiradi. Shvetsiya banklari kelajakdagi mijozlarning ishonchliligi va yaxlitligini diqqat bilan tekshiradi. Shuning uchun bank vakili bilan shaxsan bog'lanish tavsiya etiladi. Buni tanlangan moliya institutining vakolatxonasi orqali amalga oshirish mumkin yoki mijozlar bilan shaxsiy uchrashuvlar uchun tez-tez mamlakatga keladigan bankirlarni kutish mumkin. To'liq anonim hisob ochish mumkinmi? Yo'q. Eng yaxshi Shvetsiya banklari yuqori darajadagi maxfiylikni saqlaydi. Lekin oddiy hisob o'rniga raqamlangan hisob ochganda ham egasining ismi bank xodimlarining kichik doirasiga ma'lum bo'ladi. Oddiy qilib aytganda, barcha operatsiyalar kompaniya yoki jismoniy shaxs nomidan emas, balki belgilangan raqam bo'yicha amalga oshiriladi. Minimal badallar bormi? Bank turiga qarab, Shvetsiya banklaridagi depozitlar bo'yicha foiz stavkalari 2022 yilda o'zgarishi mumkin. Shvetsiya chegarasini kesib o'tayotgan rezidentlar va immigrantlar minimal miqdorda 500 Shvetsiya frankidan 700 Shvetsiya frankigacha bo'lgan hisob ochishlari mumkin. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi aholisi uchun bu miqdor yuqoriroq bo'ladi. Buning sababi shundaki, ko'plab mamlakatlar inqirozga duchor bo'lmoqda. Bu esa o'z jamg'armalarini saqlash uchun hisob ochmoqchi bo'lganlar sonini oshiradi. Natijada ko'plab banklar ba'zi hollarda minimal miqdorni 1 million dollargacha oshirdilar. Shvetsiya banklari. Bugungi kunda Shvetsiya banklari ro'yxatiga 500 dan ortiq muassasalar kiradi. Bular xalqaro banklarning asosiy milliy, mintaqaviy, ya'ni kantonal va shuba filiallaridir. Asosiy davlat banki Shvetsiya milliy banki alohida maqomga ega bo'lgan aksiyadorlik jamiyatidir. Aksiyadorlar kantonlar va Shvetsiya konfederatsiyasi hisoblanadi. Bankning 2 shtab-kvartirasi mavjud: Zyurixda va Bernda. Shuningdek, uning Bazel, Jeneva, Luserni, Lugano va Gallenda ham ofislari mavjud. Bu bankning valyuta zaxiralarini yildan yilga oshirish tendensiyasi aniq. Ha, bugungi kunda qariyb 700 milliard AQSh dollari mavjud. Bank siyosati turli aktivlarga investitsiya kiritish orqali moliyaviy risklarni kamaytirishga qaratilgan. Shunday qilib, investitsiyalarning 70%ini davlat kreditlari, 20%ini aksiyalar va 10%ini boshqa vositalar tashkil etadi. Valyuta portfeli taxminan quyidagicha taqsimlanadi: 40% yevro, 30% AQSh dollari, 10%dan kamroq yapon yenasi, 6% ingliz funti, 1-2% kanada dollari, taxminan 6% boshqa valyutalar. Mamlakatdagi eng yirik 10 bank qatoriga Credit Suisse Group, Swiss Union Bank va Raiffeisen Banks Group kiradi. Shuningdek, yirik muassasalar orasida EFG Bank European Finance Group SA ham bor. Xususiy bank va boyliklarni boshqarishga ixtisoslashgan global xususiy bank guruhi EFG International'ning 49%iga egalik qiladi. Bu Jenevada joylashgan bank. Uning butun dunyo bo'ylab 30dan ortiq bo'limlari mavjud. Bosh qarorgohi esa Zyurixda. HSBC Private Bank
U HSBC guruhi tarkibiga kiradi. Dunyodagi eng yirik bank xizmatlaridan biri va Shvetsariyadagi eng yirik banklardan biri bo'lib, xususiy mijozlarga investitsiya xizmatlarini ko'rsatishga ixtisoslashgan. Bankning 27 mamlakatda filiallari mavjud. Zürcher Continental Bank 1870-yilda asos solingan Zürcher Continental Banki Shvetsariyaning 4-chi yirik banki bo'lib, jami aktivlari 150 milliard Shvetsariya frankidan oshadi. Julius Baer & Co. Ltd. Bank Zürchda joylashgan va mamlakatdagi eng yirik xususiy bank sektorlaridan biri hisoblanadi. Uning dunyoning 20dan ortiq mamlakatlarida vakolatxonalari mavjud. Aktivlari 282 milliard AQSh dollarini tashkil etadi. Bank Sarasin Zürich. Bu bank 1841-yilda Bazelda tashkil etilgan. Shaxsiy aktivlari 17 milliard AQSh dollaridan ortiqni tashkil qiladi. Vontobel banki. U o'z faoliyatini 1924-yilda Zürichda boshlagan. Bugungi kunda u dunyoning turli mamlakatlarida filiallariga ega va 1500 dan ortiq xodimlarga ega. Claridan Leo Bank Zürich. Bank 1755-yilda tashkil etilgan. Asosiy faoliyati mijozlarga moliyaviy masalalar va yirik xususiy kapitalni boshqarish bo'yicha maslahat berishdir. Bankdagi minimal depozit miqdori 500 ming AQSh dollarini tashkil qiladi. Mamlakatdagi eng yirik banklar. Shvetsariyadagi eng yirik banklar Credit Suisse Group va Union Bank of Switzerland. Credit Suisse Group 1856-yilda mamlakatni sanoatlashtirish va temir yo'llar qurilishini moliyalashtirish uchun tashkil etilgan. Bugungi kunda 52 yaqin davlatda investitsiya banki sohasida faoliyat yuritayotgan bankning sof foydasi yiliga 500 million AQSh dollaridan oshadi. Union Bank of Switzerland mamlakatning eng yirik holdingi bo'lib, butun dunyo bo'ylab faoliyat yuritadi. U daromadlilik va kapitallashuv bo'yicha Yevropada 2-chi o'rinni egalladi. Bugungi kunda tashkilot xodimlari 50 mamlakatda 60 mingdan ortiq, 700 million dollardan ortiq sof foyda bilan u Jenevaning eng yirik va nufuzli bankidir. Mustaqil banklar guruhi bo'lgan Raiffeisen Banks guruhini ham eslatib o'tish kerak. Ularning barchasi kooperativ asosda tashkil etilgan va ma'lum bir hududga bog'langan. Bugungi kunda u 400 dan ortiq banklarni o'z ichiga olgan Shvetsariyadagi 3-chi yirik bank guruhidir. Mana azizlar, siz bilan ulashmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agar video sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosasiz degan umiddamiz. Bordio kanalda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'ling. Fikr mulohazalaringizni esa video ostidagi kommentariyada qoldirishni unutmang. Bizni kuzatishda davom eting.